nimaga bosilib qoldi? Gapiravering, gapir, nima xoring? Yozing. Ketyapmiz. Xayr. Mana to'xtalamasiz shayli. Samaramas ketar bo'lsa. Assalomu alaykum qadrdon muxlis. Abadiyatning bo'yi tarix bilan o'lchanadi. Dunyo doim yaxshi insonlar borligi uchun obod. Bugun sportsuz yaxshi bir insonning o'zligini ochib berishga jazm qildi. O'zi inson bir soha vakillari ikki xil eslari. Sohasining ustasi va yaxshi inson sifatida. Davlatga ikkalasi bor edi. Jamil Jamilov va ko'proq yaxshi insonliklariga urg'u berishadi. Qishloqdan kelgan hali televizorga kirib, anaqa bo'lib qolganman, chunki diktorlar yuribdi, endi televizorga boshqa aktyorlar ham umuman taniqli odamlar kelib ketadi-yu. Kelib, o'shalarni ko'rib, ham hayajonlanib, anaqa turibmanda, keyin Doltikan ko'rib qolganmiz. Doltikan nima o'tib ketgan, salom berganmiz, alaykum deb oldimizda xonasiga kirib ketganman, xonasini ko'rib qolganman, nechinchi xona edi. Yine biz kütetken adam hiç kemiyordu, bu yani takdirdi. Kütüp durup biz hiç kemiydi o şu adam. Yani kilerdi, gaz kilerdi, falancaydıydı, pustancaydıydı dedi. Yine o şu tanışımız bile terak geldi, şu adamı aldık kiramız dedik. Bu karasak eşiğe spor stüdyası baş mukarrarı diyor az bu dedi. Yine kirdik, salamlaştık. Bir de akşı kütü aldı. Kiçir ama şimdi dedim kiçir o bana oturarken de. Burada stolu var. İki tane üçte stul var. Biz oturduk içeri ki tanışım bu bizim ukamız dedi şuna kadar o şöpeyti yolgan yapar lakin cüda kızık aldı futbolga dedi. Ben futbol kızık aldım lakin cüda kızıkmazdım. Ki şuna kadar dedi. Bittik de sol verdim hani doğru tıkır rahmatlı şimdi. O şöpeyti hem 94. yıl Cahan Çempiyonu bugün Brezilya Amerika'da Cahan Çempiyonu bugün. O şey çempiyonatını kurup, ben o zaman üstüke tayarlanardım. Ondan taşkara o şey çempiyonatı kurgen ben. Yani hatıralar hala yenge de. Futbol hakkında bir teknoloji soradı. Şu bilgenim çeke yapardım. Kiyen ayetti ki, şu kip yürsün. Ona kadar. Hüccet kubilamız kirip çıkıp yürüşke. Eğer tort alsa, o zaman tort alması dedim. Şu, ben şu sebep bugün aslında. Aslında Devlet kabulen bizim bir karındaşçılığımız yok ki başka. Hiçbir anakı bulmadım. Ama ayet etkilerim, umumda 7 yıl umurada birinci bir görüp dururken bala geyen, mesela maksimum yordam vergen de. Mesela hazır mı, özüm mü, kaz mı kılalım? Yani hareket kılalımız, lakin bari umumda görmeyen hiç kaçan, mesela bu Europa Reis'te dururken adamın az bir dakika aldı şu adam dünyada varlığı ne hakkı diyeyim, haberin yoktu. Lekin sanki kim kana kadar bir narsada bir ana qilib tursa, muhtojligi, menja muhtojligi emas, bir kana kadar ko'mak istab tursa, shunga harakat qilib, haqiqatan ham keyin o'sha kirib chiqib yuradigan hujjat qilib bergan va kirib chiqib o'sha yerda ish o'rganib, endi darhol ishga kirib ketmaganman, lekin aynan shu sport studiyasiga rejissor assistenti degan lavozimga ishga kirganman, bu 94-yil mana o'sha 94-yildan beri menga juda ko'p nasihat, maslahat bergan. Masalan, mani atrofimda o'zi har doim yaxshi odamlar bo'lgan, Allohga shukr, lekin o'shalar eng yaxshilardan biri Davlat aka bo'lgan. Endi Davlat aka rahmatli inson haqida ochiqni aytish kerak. Har qancha gapirsa kam bo'lsa, hozir bizani ancha vaqtimiz yetmaydi. Lekin ben o'zi 6 ta qizdan keyin tug'ilganman, akam bo'lmagan. Menga akalik qilgan inson Davlat aka Turdalev bo'ladi. Haqiqiy aka. 94-yil, 1994-yil o'sha Xirosima paytida sharhlovchilikka chaqirishganda borganimda ochiq men hayron qolganman. Erkatovo yurgan davrlarimiz borib ovozimizni tekshirishganda o'sha 21 ta inson odam ichida bilan o'tib ketganman, chaqirib, yonlariga chaqirib, "Sani ovozing tushar-kan" deb kelib turgan deganlarida birinchi shuni eslamoqchimanki, biz borardik televizorga, hali qo'limizga hujjat tegmagan.
gada abid keçe gada ondan ko'proq kutib qaytib ketardik. Lekin gada men hayron qolardim o'sha ichki telefonda telefon qilganimizda. Gohda o'sha endi meni o'zi birinchi bo'lib televizorga Jamoliddin Bobojonov olib kirgan. O'tda do'lat degan tushirib yorganlar, mana shu bola keldi, ani kuni o'tgan edi. Birinchi Jamoliddin bilan tanishib Jamoliddin olib kirgan. Lekin meni hayratga solgani shu narsa bo'ldiki mana hozir eslamayman. Shundoq ko'zim o'ngimda turibdi. O'zlari tushardilar. 2-3 marta telefon qilib, tushmaganimdan keyin bosh bolalar tushmaganidan keyin o'zlari tushardilar. Men hayron qolardim. Rahbar odam edilar. Ya'ni ko'chadan kelgan har bir insonga odamni ajratmasliklari shuni ko'rinib turardi. Bu juda ham bir insonparvar, eng yaxshi o'sha olijanob insonda qanaqa xarakter, qanaqa xususiyat bo'lsa, hammasi bor edi bu inson. Tushib men hayron qolardim. Shu 3-4 marta rahbar o'zi olib kirib ketar, nohotki bu boshda tushunmadim, bu yerda direktor olib kirar ekan deb ishxonaga deb o'ylardim. Yo'q, bularda shunaqa inson ekanlarki, hech o'zlarini katta tutish, bir gado bilan ham shoh bilan ham bir xil muomala qiladigan inson edilar. Shu birinchisi, ikkinchi, uchinchi shu ko'rishganlarimizda zinadan yetaklab olib chiqayotgan lavozida juda katta mehrim tushgan. Biz haqiqiy aka-uka bo'lganmiz. Uylariga juda ko'p borardim. Birgalashib o'sha uylarni ta'mirlashlarida meni uyimga ko'p kelardilar. Yana bitta jihati davlat ekani unaqa jihat hozirgi rahbarlarni bittasi ham men ko'rmayman. Ishni talab qilgandan keyin o'zing yaxshimisan, oilang tinchmi degan savolni beradigan inson bitta. Mana nechta hozir rahbarlar bilan ishladim. Bittagina insondan eshitganman shu savolni. Chaqirib mana xato qilsam, mana bunaqa qilsam deyishdan oldin oilang tinchmi? Xotining, bola-chaqang, mana nimaga so'rab olib, hozir mendan oldin, mendan keyin kim eslasa ham ko'proq insoniy xislatlari xususida gap boradi. Chunki inson adekvat bo'lsa, inson insofli bo'lsa, inson sohadoshlariga nisbatan to'g'ri munosabatda bo'lsa va adolatda tursa, davlatda eng muhimi adolatda turish bor edi. Masalan, uchun yaxshi ko'rgan farzandlarimizni biz boshqalarga qaraganda ko'proq urushamiz. To'g'rimi? Shu asli nimadan? Yaxshi ko'rish va urushish bir-biriga qarama-qarshi kelish kerak. Lekin yaxshi ko'rganimiz uchun urushishimizni uzoq tushuntirishimizga to'g'ri keladi. Ustoz shogird maqomida ham shu narsalar bor. Birinchi kelganimdan boshlab men televiziya nimaligini tushunmasdim, men jurnalistika nimaligini tushunmasdim. Men tushunadigan narsam faqat futbol edi va boks. Shu ikkita sport turiga qiziqib, davlat ekan oldiga kelib, shu qiziqishim haqida aytganman xolos. Bu yog'iga noldan turib, jurnalistika nima, televiziya nima, matn yozish nima, ovozlashtirishni hammasini davlatga o'rgatganlar. Shuning uchun men o'ylaymanki, faoliyatimni hatto foizligi ham bo'lib o'tirish shart emas. Ularning hissalari juda ham katta. Misol uchun davlatga emas, boshqa insonga uchraganimda balki hozir bu sohada ishlamayotgan bo'lardim. Juda erkak o'g'il bo'lganman. Bar bitta o'g'il bo'lganim uchun qanaqadir qiyinchiliklar uchramasligim uchun qo'ldan kelgancha harakat qilgan. Endi har bir ota shunaqa qiladi, iloji boricha qiyinchilik ko'rmasin deb. Shuning uchun ham kasalxonaga tushib qolganlarda juda qo'rqqandim. Eplab keta olasanmi? Juda ko'p shu savolni berardi, o'zlariga berardi, menga, oyimga berardi. Shu savol juda katta mas'uliyat, qanaqadir juda katta bir tog'dek yelkamda turardi. Eplab ketdim, mana ko'ring degan narsa shu dadam shu hech bo'lmasa shuni ko'rsanglar degan bir katta armonim bordi. Chunki juda qo'rqardim. Sen kelajakda qiynalasan, juda bo'sh edim. Hanuzgacha endi yaqinlarim biladi. Ancha baribir hanuzgacha shunaqa juda ham bir shustri deydi-ku ruslar. Bunaqa bola emasman. Ishlarim tez-tez qilganim bilan lekin aslini olib qaraganda shu dadam xavotir oladigan sabab narsalar bordi. Shuning uchun ham eplab ketganimni
kurslarda yedilar degan bir armonim bor. Davlat agar men birinchi navbatda yetuk, yaxshi solih inson sifatida istayman. Sharhni o'rgatganlari bir yo'l. Ya'ni masalan o'zlarini ko'p aytganman buni boshqa platformalarda ham olib kirib, sharhga olib kirganlari, sharhni o'rgatganlari, bir sohadagi ishlarini ko'p gapirganman bu haqda emas-u. İnsoniy xislatlar haqida gapiradigan bo'lsak, ular tashqarida masalan o'zimiz davrada o'tirganda haqiqiy bir otaga o'xshab turib beradigan tarbiyalar muhim. Bu yo'l-yo'lakay qilinadi. Samimiy odamlarda o'zi bu narsa yo'l-yo'lakay bo'ladi. Davlatga shu narsalarni esteyman. Masalan hozirgi kunda eng ko'p Hojiboy Tojiboyevdan bir iqtibos keltiriladi-yu, juda ko'pchilikda. Men shu odamni juda samimiy gapirgan va rostdan xalqqa dardida o'ylab gapirgan deb o'ylayman. Shuning uchun ham shu paytgacha yashab kelyapti. Yoki she'riyat darg'olarini oladigan bo'lsak, biz o'zimizni ijodkorlarning ichida men e'tibor berganman, davlat ajadan iqtiboslar ko'pdi, sharhlaridan emas. Masalan, sharhlardan kimdir eslab qolgan joylari bo'ladi, qaysidir o'yinlarda bo'ladi, har bir sharhlovchining faoliyatida. Lekin davlat degani mana bu sharhdan tashqari, umuman hayotda birga yurganimizda bir o'g'it olarak gapirgan gaplari ko'proq esda qolib ketgan. O'tgan anaqa dirdilar va shunaqa deyilsa, xuddi o'lchov, shu kriteriy bo'ldi. Suhbatga yakun yasaydi-da. Men ko'p e'tibor berganman. Katta yoshli va yosh sharhlovchilar orasida. Men uchun to'g'risini aytaman, Toshkentdagi eng yaqin odam edi. Masalan, shaharda, masalan, o'zimning ota-onam, jigarlarimdan keyin eng yaqin odamlarimdan biri edi. Shuning uchun bu kishi bilan har xil voqealar juda ko'p bo'lgan. Eng agar qiziqarli emas, lekin bir sabab bo'lgan 99-yil, 99-yil kuzda anaqa biz endi hozir ham bu yerda Bulung'urda aka-ukamlar shu qarindosh-urug'lar kartoshka anaqa ekishadi. O'sha yilam, o'sha paytlarda ham qilishardi. Shunga gap orasida ketib kartoshka borib olib kelamizmi desam, keyin birga borganmiz uyga. 06 mashinalar bo'lardi. Yomg'ir yoqqan kuni bir kech kuzda borganmiz. Shunda men davlat aka bilan otam gaplashib o'tirishgan, men og'aynlarim, sinfdoshlarim kelib qolgan, o'sha ular bilan ko'chaga chiqib ketib qolganman. Shunda otam bu shogirdingizni uylantirmoqchimiz. Bir yaxshi ko'rgan qizing bormi deb aytsak aytmayapti. Lekin ko'z ostimizga olib qo'ygan, o'sha o'zimizni qishloqdan o'zimiz yaxshi taniydigan oilaning qizi bor. Shunga uylantirsakmi deb turibmiz. Faqat hali o'zini roziligini so'raganimiz yo'q degan. Keyin davlatga rahmat aytgan, "Ha, o'zingizlar tanisanglar, bilsanglar, unashtirib qo'yavering, yosh bola nimani biladi?" Qiz bolaning yaxshi yomonligini biladimi deb gapirgandan keyin mana shu gapga otamlar rozi bo'lib mendan rostdan ham so'rashmagan. Shunaqa qilib keyingi borsam, keyingi safar qishloqqa borsam seni unashtirib qo'ydik deyishgan. Hali umrimda hech qachon ko'rmagan bitta qizga mana shunaqa qilib unashtirdim. Mana Xudoga shukr, Allohga shukr 21 yildan beri turmush qurib mana 3 ta o'g'il tarbiyalayapmiz. Bir kun bir joyda o'tirgandik. Men endi davrga endi kelganman. Kompyuterda xabar yozib o'tirgan paytda davlatga orqada telefon oldilar. Payt endi bunaqa sotkalar yo'q. Telefonni olib turib, "Yo'q edilar. Men bo'lmaymanmi?" dedilar. Keyin otim davlat edi, bo'lmaymanmi dedilar, keyin kulib qo'yib qo'ydilar. Juda yaxshi kuldilar, demak juda kulgili gap bo'lgandi. Telefonda u yoqda nima bo'lganini bilmayman. Davlatga qarab turib, "Nima bo'ldi?" desam, mamlakatga pana so'rashdi dedilar. Men davlatman bo'lmaymanmi deb aytdim dedilar. Yana xuddi shunga o'xshash voqea. Payti dollar maydalar juda qiyin edi. Bir kun kelib davlatga dollar maydalashim kerak edi dedim. O'zim kursimni maydalab olaman dedilar. Davlat kursi bilan qora bozor keskin farq qilardi, hozir bo'lmaydi. Bir voqea bo'lgan. Ertalab syomka bor edi, yakshanba edi, aniq esimda, yakshanba kuni edi. Ertalab syomkam bor edi, o'shanda davr informatsion dasturiga sport yangiliklarini tayyorlardim.
bir obyektga borib, bir musobaqani tasvirga tushirib, lavha tayyorlab berishim kerak edi. Plus futbol bo'yicha telekanallar o'rtasida turnir bor edi, bir kunda. Unda biz o'yinda qatnashishimiz kerak edi va keyin syomkaga ketishim kerak edi. O'yin tugagandan keyin syomkaga ulgurishim kerak edi. U o'yin cho'zilib qoldi, nimadir bo'lib, shu vaqti cho'zilib qoldi, endi professional musobaqa emas edi. Cho'zilib, oxiri shunaqa bo'ldiki, men o'sha syomkaga kech qoldim, u syomkani muhim joyi o'tib ketdi va lavha tayyorlanmadi. Davlat aka o'sha payt bo'lim boshlig'i edi. Keyin sekin chaqirganlarda, men shu paytgacha senda bu narsani kuzatmagan edim, shu paytgacha senga indamasdim, hammasini vaqtida bajarardim. Lekin mana bir marta meni yuzimni yerga qaratding dedilar. Misol uchun men rahbarman, nima uchun bizga xat kelgan, biz uni bajarmadik. Men sen uchun javob beraman. Lekin meni yuzimni yerga qaratding deganlarda, shunaqa bir o'zimga qo'yar joy topmaganman. Kechiring, shunaqa bo'lib qoldi, o'yinimiz cho'zilib qoldi, vaqtga qaramay qolman, o'yinga berilib ketib tushuntirdim. Bitta narsani eslab qol, mayli, bu mavzuni yopib ketamiz. Bitta narsani eslab qol. Yana bir marta shunaqa qilsang, men senga ishonmay qo'yaman degan. Xo'p, bo'ldi, uzr deganman. Shundan keyin biror marta boshqa unaqa ularni advokat qilmaganman. Ko'p odamlarga yaxshilik qilardi. U xoh qarindosh bo'lsin, xoh qo'shni bo'lsin. Mana oyim tarafga ham, kuyov bo'lsalar ham ba'zi o'sha narsani sezardik. Oyimdan ko'ra ko'proq kuyov yaxshi ko'rishardi. Shu darajada bir hurmatlarini qozongan odam edilar. Bir kuni uyga shu bir yaqin orada to'klarimiz rozetkalar nima bo'lib qoldi? Nima deydi? Yaroqsizroq bo'lib qoldi. Shunda qo'shnimiz chaqirib keldik. Tuzatib berdilar-da, keyin qancha bo'ldi degan paytimda aytib qoldilar, davlat akani qilgan yaxshiliklar oldi, bu ish nima bo'pti? Qo'yur deb o'sha qo'limdagi o'sha pulni olmay nima qilib indamay chiqib ketdilar-da. Shunda o'yladimki, o'zlari yo'qlar-yu, lekin orqalaridan o'sha birovlarga bergan yaxshiliklari evaziga bizga o'sha narsalar kelyapti hali. Bu narsalar ko'p bo'ladi, ba'zi o'sha qarindoshlarning orasida ham hali-haligacha eslashadi. Har bitta odamga erinma yordam berardilar. Shunaqa bir nima deydi? Yaxshilik, ko'p yaxshilik qilish kerak degan nima deb shiorda yurardilar. Men o'ylashimcha, baxtli edilar. Bir oilaviy muhitda, shaxsiy qarashlar bo'yicha. Lekin faoliyatlarida oxirgacha to'liq baxt topa olmadilar deb o'ylayman. Chunki oldindan ko'p e'tirozlari bo'lardi. Baribir o'sha televideniyaning rivoji bo'yicha, sohamizning rivoji bo'yicha qanday ishlanishi kerakligi, aslida qanday bo'lishi kerakligi haqida ko'p qayg'urardi. Va ularda doimo reja bo'lardi. Reja va qandaydir loyihalar bo'lardi. Mana shu ishni qilsak oldinga yuramiz, mana shu ishni qilsak rivojlanadi sohamiz deb shu narsalarni ichlarida olib yurardilar. Lekin kerakli darajada baribir o'sha qo'llab-quvvatlov bo'lmadi ularga va ko'p rejalari va loyihalari amalga oshmadi. Shu ma'noda menimcha ko'p siqilardi. Va o'z-o'zidan emas-ku, misol uchun o'sha insult bo'lishlari o'z-o'zidan emas, juda yosh olamdan o'tishlari. Ular yurakka ko'p narsani yaqinlardi. Bizani ham misol uchun qaysidir xatti-harakatimiz, qaysidir fe'l-atvorimiz ularga odatdagidan kuchliroq ta'sir qilardi. Misol to'g'ri shogirdimiz, lekin bunday o'ylab qarasalar qo'l siltab ketishlari mumkin, lekin qo'l siltamasdi. Hamma narsani yurakka yaqinlardilar. Jamiyatdagi muammolarni yurakka yaqinlardilar, sohadagi muammolarni yurakka yaqinlardilar va o'sha ayniqsa hayotlarining so'nggi yillarida shu yoshlari ulg'aygan sari menimcha bu narsadan ko'p siqildilar va to'liq o'zlarini baxtli his eta olmasdilar muammolarini ko'rib. Endi u damlar, og'ir damlar, men bu paytlar 2014-yil
O'zbekiston futbol federatsiyasi terma jamoalar markazida ishlardim. Ishxonamiz Jar stadioni deydi. O'sha paytda o'sha markaz rahbari Asqar aka Tolibjon qanaqadir yig'ilish o'tkazdi. Mavsum haftan qaysi kunligini esimda yo'q, adashmasam chorshanbamida. Keyin o'sha yig'ilishda o'tirganimda telefonimga ketma-ket kennaydan qo'ng'iroq bo'lyapti-da. Do'latgan ayollardan. Keyin men yig'ilish payti ola olmadim. Yig'ilish tugagandan telefon qilsam, endi ovozi bir tahlikali. Keling, tez keling, akangizni anaqaga olib keldik, kasalxonaga mazalari yo'q dedi. Keyin tez yetib bordim, ona hozirgi o'sha Jukovskiy deymiz. Borsak, borsam haqiqatan ham ahvollar og'ir. Keyin doktorlar bilan gaplashdik, boshqa qilgan. To'g'risi o'sha kunlarimcha eslanib kelmaydi. O'zi 3-chi kuni Hasandan boshqa hech kimni so'ramadim. Lekin marta kirganimda ham Hasan yo'q bo'lsa yonida Hasan chaqiringlar dedi. Tanam o'sha o'tib qolishlarini bir kun oldim. Pankreatit o'sha oshqozon osti bezi jamonlaganda, endi saraton deydi ham. Og'riq juda kuchli bo'lar ekan, uchinchi og'am chidamasiga. O'shanda almashib qoldik-da o'rnimiz. Xuddi dadam men o'g'lim deb Hasan nimadir qilsin deb menga. Nima qilsa ham tezroq qilsin, juda qiynalib ketdim deganlar. O'sha kundan boshlab o'zi shunchalik o'zlarini ishonib topshirib qo'ydilar dedim. Nima bo'lsa ham faqat Hasan doktorlarga yet, menga to'liq ishonch bilan gapirgandilar. Nima qilsa ham faqat tezroq qilsin. Bo'lib yo'g'iga chidolmayman deganlar. O'sha holatlar esimdan o'qib ketgan. O'sha xotinlar esimda qolib ketdi. Xuddi yosh boladek bo'lib qolganlar o'sha kuni. Nima deydi? Har xil odam hayotda har xil nima deydi? Yomonliklar, gunohlar qiladi, lekin dedim, unaqa qiynalib o'tishga loyiq odam emas deb o'ylayman. Men dedim, ishongan tog'im edi o'sha kuni. Men dedim, shunchalik onchisiz ko'raman deb o'ylamagandim. O'sha tasvir, o'sha holat juda ham menga qattiq ta'sir qilgan. Dedim, kursdoshlar hisoblanadi Tohir Saidov, aktyor ko'pchilik tanisa kerak. Uni ham bilardilar, dedim, o'sha jiddiy odam kelib turib shu holatga tushib qolgan. Harar salobatli o'ziga nima deydi, ishongan jiddiy odamga kelib turib, dadam holatini ko'rib turib, menga biror bir qanaqadir suyanch bo'ladimi desam, hech kim ko'tara olmaganda o'sha holat. Kelib turib yosh bolaga odam nima deydi, xonaga kiradi, o'zini tutib turmasdan yosh bolaga o'xshab yig'lab chiqib ketadi. Kimdirga nima deydi, suyanish kerak. Men doim dadamga suyanib kelgan bo'lsam, o'sha kundan beri o'sha kuni to'g'ri kimga suyanish uchun qidirdim-da. Dadam menga suyanyapti. Men hech qachon bunchalik katta mas'uliyatda olmaganman. Kimdir qutqararmikin degan savolga o'sha kuni javob topa olmaganman. Juda katta odamlar kelgan. Dadam misol uchun tanishlari ko'p. Keyin odam hech qaysisi misol uchun o'sha hayotda o'ziga ishongan odamlar birontasi chidolmasdan o'sha eshikdan chiqib ketgan. O'shanda dadam og'ir menga umid qilganlar doktorlarga borib men operatsiya qilishsa qilsin, lekin nima qilsam faqat tezroq qilsin o'g'lim deb o'g'lim deganlarda xuddi yosh boladek gapirganlarda o'sha quloq shunday insonlar bor. Ular bir asr umr ko'radi, lekin 3 kundan so'ng ularni bu zaminda
hayot kechirganini barcha unutadi. Yana shunday insonlar borki, qisqa umr ko'rishiga qaramay ulkan voqealarga sababchi bo'lishga ulguradi. 2014-yilning 2-avgust sanasida o'zbek xalqi katta judolikka uchradi. Taniqli futbol sharhlovchisi, jurnalist Davlat Turdaliyev bu yorug' olam tark etdi. Dadam o'tib qolishganini mana yashirishdi. Dadam bansiga tushib qolgan kunlari tushib qolgan kunlarini 3-chi kuni akam bilan telefonda gaplashdim. Hech qachon akamni bunaqa bir nima deydi, juda bir qayg'uli ovozda gapirdi akam. Ke, agar ilojing bo'lsa, ke. Dadam juda ham og'ir ahvoldalar deb gapirdi. Shunda men o'ylardim, dadam har doim ko'zim oldida kuchli, hamma narsani yenga oladigan shunaqa inson ko'rinardi. Har taraflama dadamga suyansam bo'lardi. Shunda nima qilishimni bilmay qoldim. O'sha payt vaziyatim kelishga vaziyatimiz to'g'ri kelmas edi. Sharoit shunaqa ediki, o'zim mazam yo'q, hali bolam yosh edi, hujjat ishlari bor edi. Endi shu sig'may ketyapman hech qayoqqa. Bu yoqda dadam og'ir mazalari yo'q, men yetib kela olmayapman. Shu orada ertasi kuni o'z o'tib qolgan bo'lganlar. Mendan yashirishgan, o'sha kunlar o'zimni mazam yo'q bo'lib gemoglobinim tushib, ancha mazam yo'q bo'lib yurgan bo'lgan. O'shanda shu narsani mendan yashirishgan. Faqatgina aytishadi, tezroq yetib kel, imkoning bo'lsa tezroq kel deyishadi. Keyin nimagadir dadamni Farg'onaga olib ketishdi. Bu orada bir ammam bilan tortishib, "Voy amma, o'zi dadam mazalari yo'q bo'lsa, nima qilasiz Farg'onaga olib ketib? Shu Toshkentni davolataveringlar" deyman. Bu orada ammam aytadi, "Ya sen ilojini qilib kelgin, yaxshi bo'ladi hammasi" deb shu vaziyatni yashirishga harakat qilishdi. Dadam o'tib qoldilar, ertasi kuni men kasalxonaga tushib qoldim Moskvada. 10 kuncha davolandim. Davolangandan keyin tushimga ko'p dadam kirdilar. Tushimga ko'p dadam kirdilar. Oppoq kiyimlarda bir to'rt qavat ko'rpachaning ustida o'tiribdilar. Ha deb nima xafa holatdalar-da. Nimaga bunaqa tush ko'raman deyman. Dadam o'tib qolganlarini bilmayman. Men shunchaki dadam mazalari yo'q, shunga endi havo almashtirish uchun Farg'onaga olib ketishdi deb bilaman. Keyin chiqdim, Vansadan chiqdim. Bu orada uyga telefon qilaman, akammi, oyimmi, nima qilaman? Qiynayman. Dadam yaxshimi? Dadam yaxshimi deyman. Yaxshi, yaxshi deyishadi. O'sha yaxshi degan gapni o'zi shu darajada og'irki, hayron bo'laman men. Keyin ancha vaqt o'tdi, yana bir 10 kun o'tdi. Dadam o'tganlariga bir oyladan oshdi. Bir oyladan oshgandan keyin oyim bilan telefonda gaplashdim. Hech ham dadam bilan telefonda gaplashtirishmadim men, chunki Moskvaga ketgan kunimdan boshlab har kuni gaplashaman. Har kuni ba'zi ko'proq gaplashaman, ba'zida bir daqiqa bo'lsa ham gaplashaman, lekin har kuni o'sha qanaqadir sog'inchi bosib turarmidi o'sha narsa. Keyin shunaqa bo'ldiki, nima qilardim, uydagilarni tinch qo'ymadim. Yo'q, dadam bilan gaplashishim kerak. Nimaga telefon yo'qmi? Dadam oldi deyman. Yo'q, hozir telefon ishlatish mumkin emas ekan, u ekan, bu ekan deb bahona qilaverishdi. Keyin shu oyimni shunaqa bir siquvga oldimki, yo'q, hozir gaplashtirasizlar men. Bo'lmasam nima, xafa bo'laman, oy gaplashtiraman deb. Oyim qayta-qayta aytadilar, yaxshi bo'lib qoldingmi? O'zing sog'lig'ing yaxshimi deb so'rardilar. Keyin aytdilar, o'zingni qo'lga ol qizim dedilar. Dadam berib qo'ydi dedilar. Dadam berib qo'ydi dedilar. Shu gap shunchalar nima bo'ldiki, butun dunyoda
bir katta bir dünyada bitti dedim kanakadır sığmadım şu dünyaya degen nima keldi de hayolim gedi. Bu narsani bir oydan keyin sezaman, eshitaman. Davlat aka hech narsa qila olmayotganliklardan, yordam bera olmayotganliklardan qanchalik siqilgan bo'lsalar, men vafotlariga bora olmaganman, tomim ketib qoldim. O'sha Shveykada ishlardim. Ertalab har doim mashalda Norbek Niyozovni xabarlarini eshitamiz. Natijalarni bilish juda ham qiyin. Ba'zan o'yinlarni ko'ra olmasligimiz mumkin. Qiynalib qolgan holatlarimiz bo'lganda endi har doim ham o'yinni ko'radigan bo'lsa endi u nima bo'lmaydi-ku. Jazoni o'tash muassasasi bo'lmay qoladi-ku. Lekin maksimum ko'rishga harakat qilganman-u, lekin natijalar uchun, xabarlar uchun shu dalda bo'lgan. 2 yil davomida tinimsiz shu eshitirish eshitganman va Norbek aytishni boshlaganda xabarni juda cho'zib yuborganda, virgullarim aytgan sharhlovchilar ustozi deb virgul bilan yaxshi inson, ustozimiz falon bilolmayapman, lekin bilaman. Ya'ni hali doli sekund deydi-yu, men shu 10 chunki davlatga yoshda endi. Men o'ylayman. Davlat aka kasal bo'lganligidan bilmayman misol uchun. Unaqa xabar kelmayapti, hamma xabar keladigan joyda emasmiz. Keyin uydagilar kelsa ham, misol uchun uydagilar u narsani gapirmaydi. O'zi uyi muammolari yetarli yoki bundan xabar ham topmasligi mumkin. Ayollar nimani ham biladi. Va keyin kim ularga kelib turib, davlat akani mazalar yo'qliklarini aytadi misol uchun qamoqqa boradigan odam. Unaqa bo'lmaydi-ku. Shuning uchun mutlaqo men uchun sog'lom odam. Buni ustiga 2014-yilgi jahon chempionatini sharhlaganda ko'rganman yaqindagina. Endi tuppa tuzuk odam vafot etdi deganda o'shanda 6 ta odam ishlayotgandik. Men ancha tikishga qo'lim kelib qolgan. Bir kunda 5-6 ta shim tikib tashlayman. Anaqa qilib berilgan. O'shanda shunaqa bir vaziyatga tushgan ekan, jim bo'lib qoladi-ku. Nima qilishni bilmayman. Masalan, yig'lamayapman, siqtamayapman. Keyin u joy yig'laydigan ham joy emas. Birovni ko'z yoshi, maska ko'z yoshlarga ishonmaydi deydi. Bu yerda ham shunaqa, chunki hammaning dardi bir xil. Qo'y deydi, o'zimni ham muammoim yetarli deb turadi. O'zi ham ozodlikdan mahrum qilingan odamdi. Birovni qissasi yoqmaydi. Ko'chada eshitamiz. Chunki muammolarimiz bo'lakchada. Bunda hammaniki bir xil, hamma uyi o'ylagan. Bir xil holatda eshitib qo'yaveriladi. Haliga shu kun to'kilib olsin degan ma'no. Ertasiga men ham to'kilib olishimga to'g'ri keladi, u ham eshitib turadi. Bir-birini eshitadigan joyda xolos. Lekin dalda bo'la olmaydi hech qanaqasi. O'sha yerda qaradim. Keyin tikishga o'tirdim deb, menimcha xayol ketib qolgan. Men endi deyapman-da, nima bo'ldi? Hech qanaqa xabar kelmasa g'alati-ku. O'tirdim, bir kattaroq yoshli akamiz bor edi, shuni qaradi, xayrli deganmi? Bugun tikma ishlasin. E'tibor bermayman, qo'ling kirib ketadi bunaqa. Nimadir bo'ldi dedi. Qo'qonda yigit bor edi, unga ko'p davlat haqida gapirardim. O'zi umuman bir-birimizni hayotimizdan ancha xabardor edik. O'sha qayerdagi ustozi shunga menimcha u kuzatib o'tirgan edi. Shuning uchun novat choy qilib ichib o'tirgan ekan, qo'l chetida. Hatto u ham endi vaqt ham o'tmayapti-da. G'alat kimdandir eshitish kerak, nima bo'ldi o'zi? Juda yomon holatga tushib qolganman-da. Hali ta'siri to bir gazeta qaysidir gazetada Mirza Hakim akani intervyularni o'qiganimda tushunganman o'zi nima bo'lganini. Ungacha uydagilar ham hali kelmagan edi. Uydagilardan ham yetarlicha ma'lumotlar olmagan, faqatgina chiqib eshitganman. O'tib qolgan kunlari hanuzgacha xuddi kino biror bir suratda esimda turadi. Men esimda bor, ammam yonimda edilar. Bizga umid yo'q degan o'sha doktor yuzi, o'sha xona, o'sha yo'llar hammasi esimda turibdi hanuzgacha. Jamol Bobojon dadam shogirdlaridan biri shunda meni olib chiqib ketishdi, o'zim yo'qotib qo'yadigan holatga kelib qolgandan keyin olib chiqib ketishgandan keyin kelib turib, boshlarini boshlariga qo'yib turib, ustozdan ayrilib qoldik, Hasan deganlarda shu kadr hanuzgacha esimda qolib ketgan. Jamolni kestinglarmi yo'q bilmadim, lekin o'sha gap o'zgartirdi-da. O'sha gap o'sha 3 kun ichida umuman hamma erkanlik, hamma injiqliklar, hammasi sekin chetga surib qo'yildi. O'sha kun katta odamga aylandim deb o'ylayman. Qachondir kimdadir shu bitta devorga boshib bor uriladi odamni, o'sha kun o'zgaradi deydi-yu. O'sha kun mening hayotimdagi menimcha eng
Mən özgərişimin səbəb bugün kün. Dənəm, çünki mən umumun yoxat qoyma, yaxın arada dənəm sıxab gitəmən digən xəbər umumun yaxınım yiyem demək. Davlət əkəni bittə xarakterləri var idi. Ulu psixolog idilər və şüblən bir gəlikdə tələbçən idilər. Adamın fiilət varını uğrganıb çıxıb, şünki xarab nasabat qılardılar. Şu adətləri var idi ki, məxtəməsdilər. Mən davlət əkədə maqtu işçi üçün şünəqə xərəkət qalardım, şünəqə əngi bir intilərdim şünəqə, xoxlayırdım, keçələr oyləb çıxardım, nəmə işim yoxmadı, nəmə üçün bolə dedib qoydular, nəmə üçün yaxşı demədilər, nəxud ki, şünə iplamadın, digən səvalı qub verərdim və xərəkətimi davam etdirə verərdim. Yaman deməsdilər, misal üçün, cüda vuruşub dəşəməsdilər, heç mən ulədən yaman sözü işitməyəm mən, heç qaçam. Bələdə, qoşlarını uzman tamam qalardı, de. Şunun üçün davlətəki xarakter, kəncəli əndi bar-bar uluqayı, pəncə, qatda bu gəndən ki, itkəndə ki, sən xarakterin şunaqə, sənə sal, aləgi, rusça itkəndə, səngi vızıf təşələb qoş gəri, sən uşəndə kurəşçə başlayısən, əgər xatır cəmlikə birəlsən, toxtab qalasın icaddan, şu manada. Kupacə səngə tənqidi yondaşıqan mən. Ləki, xaqiqətdən tənqidlər kub qılardılı. Uşubayl, bəlki mən qanakadır qunlum rəncəgəndik bolardı, yaş bolaydım, çünməsdim. Hazır oyləyməndi, hazır mənə uzun yanım gəyəm kub yaş icatkarlı gelişədi, hazır ularının xatı xərəkətini qüzətib, ularqə tənbih beriş çərəyənədi, bazıqa oylə qolumundi. Mən xoğuzu şunun üçüncəliyi bir uzunmi yengi budu, bunge zorga düşündürüb, aləgi, cüda qob vaxtiyiz, küçüyiz getməydi, ləkən bir adamgi nümandır or getkəndə yürək izdən bir parçanı uzun bərgəndə tüyğu bolədi, de. Və uşəndə davlədə ki, şuncə vaxt əcrətkən əkənəyik, mənə sınçı qoğuligi bilən eşdib. Hər bittə lavxam bolədəmi, korsatuvum bolədəmi, başlı uçiliyik qiyanımı, şərxlarımı eşitib sınçıq olib bilən onda qaysıdır epizodlarını alıb, esləb qalıb, yəni məngi çüntürüb, yəni məngi psixologik yandaşı uxudurub, xafa bu midiyən xalətdə yetiştirişləri üçün qançadan qança energiyaları ketkəndi bu iləb qalım. Mən hazır çünüb etəyib mən bunu. Bil vasitə dövlətkənin şadətləri və o şey dövlətəkə yaratgan maktabning bir davomchilaridir. Masalan, hozir juda baland parvoz gap bo'lib ketar, balki men maktab yaratgan davlatniki desam, ko'pchilik qo'shilmasligi mumkin. Endi bu qo'shilmaslik ham haqqi bor. Lekin men shunaqa deb o'ylayman, chunki ittifoq davridagi futbol sharhi boshqacharoq bo'lgan. Masalan, o'sha arxivdagi futbol sharhlarini olib ko'rsanglar ham yoki YouTube'dan ham qidirsanglar, endi to'liq sharhlar yo'q. Masalan, YouTube'da men bironta joyda ko'rmadim Axbor akaning bironta o'yin to'liq sharhlagan o'yini borligini. O'shaning uchun Axbor akalar boshqacharoq sharhlagan. U paytda avvalambor doim juftlikda sharhlashgan ruscha. Rus tilida sharhlaydigan sharhlovchi bilan. Keyin so'zlar butunlay boshqa terminlar ishlatilgan. Baribir o'sha sovet o'sha ittifoq futbol sharhlovchilik maktabining bir bo'lagi hozirgi anaqamiz ham. Lekin davlatga shuni baribir hozirgi anaqa davlatga asos solgan deb o'ylayman, chunki davlatga ko'p gapir beradilar. Masalan, o'sha mustaqillik ilk yillari, masalan, o'sha paytda doim ishlatilgan so'zlarni ishlatish mumkin bo'lmagan. Hattoki tilchilar o'sha paytda mustaqil bo'lgan paytimiz o'sha gazetalarda yozib chiqishgan ham deyishadi. O'sha tilchilar endi millichilik, milliy urf-odatlarimizni, tilimizga urg'u berish uchun hatto futbol so'zini ham tarjima qilish kerak degan fikrlar ham bo'lganda jamiyatda. Endi bunchalik bo'lmagan, lekin davlatga ko'p so'zlar aynan davlatga endi bu biron joyda bironta hujjatda yo'q, lekin aynan davlatga o'zlari ko'p gapirib beradi. Masalan, o'sha burchak to'pi, masalan, oddiy hech kim e'tibor bermaydigan so'zlarni ham o'sha ruschadan kerakli so'zni topa olganda, masalan, o'sha paytgacha, o'sha mustaqillik ilk yillarigacha o'sha burchak to'pi ham uglovoy deyilgan. Masalan, jarima to'pi degan gap, shtrafni bemalol ishlatilganda bu so'zlar.
Mesela o'zbek sharhlovchilar tarafidan ham bemalol ishlatilgan. Mesela hozirgacha podkastni o'zbekchasini topish olmayapti-yu. Bu paytda bu harakat bo'lmagan ham, mesela o'zbekcha qilamiz degan. O'shaning uchun davlat aka mana shu ko'p terminlarni shu o'zbekchasini topgan va o'shani qo'llagan. Davlat Turdialiyev o'sha vaqtning yetuk sharhlovchilaridan biri. Televideniyada ancha obro'li bir telekanalning bo'lim boshlig'i, bosh muharriri el yurt orasida hurmatga sazovor inson bo'la turib, o'sha davrda moddiy tomondan oilalarini yetarli darajada ta'minlay olmagan. Chunki ular mana shunday ruscha aytganda chestni odam bo'lganlar, birovning haqqiga xiyonat qilmasdilar, pora olmasdilar. Unaqangi bir ishlarga har xil nima deydi, obro'larga putur yetkazadigan ishlarga qo'l urmasdilar. Shuning evaziga o'sha quruq ishlab topadigan qalam haqqi oylikka hayot kechirardilar. Shu ma'noda hayot majburladi ularni, chunki farzandlari katta bo'layotgan edi, ularning kelajagiga poydevor qo'yish uchun va ma'lum bir darajada o'z hayotlarini yo'lga qo'yib olishlari uchun majbur bo'ldilar. Va ularning ketib qolishi mana bittagina shu televideniya misolida qanchadan qancha bizga o'xshagan shogirdlar yetishtirish, qanchadan qancha yuqori saviyali dasturlar, loyihalar, ko'rsatuvlar qilishga to'sqinlik qildi mana shu qaror. Bu kimning aybi? Bu davlat akaning aybi emas. Bu o'sha payt davlat akaga yetarli sharoit yaratilmaganining sababi deyishimiz mumkin. Shuning uchun ular o'zlari uchun, oilalari uchun, kelajaklari uchun, o'zlarini emas, shu farzandlarini kelajagi uchun to'g'ri qaror qabul qilganlar, lekin bundan televideniya yutqazgan. Bu televideniyaning muammosi edi. Dadam o'zlari ham o'sha aktyorlik kursini tamomlaganlar. Dadam o'zi eng qiziq tomoni geografiya institutiga kirganlar, Farg'onada 1 yil o'qib, tashab ketib, shunchalik orzulari shunchalik ustunlik qilgani uchun ham keyin dramatik teatr va kino aktyorligi bo'limiga kirganlar. O'shanda ham lekin sharhlovchi bo'lish uchun kirganlar. Aktyor bo'laman demasdi. Chunki endi aynan sharhlovchilikka tayyorlaydigan biror institut yo'q. Jurnalistika o'qiganingiz bilan u yerda artistizmni sizga shakllantirib bermaydi. Shunchaki jurnalistikadan saboq olasiz, artistizmni o'zingiz yillar davomida shakllantirib borasiz. Endi umuman sharhlovchilik kasbidan kelib chiqadigan bo'lsam, ikkalasi ham kerak edi. Ikkalasi bir-biriga juda bog'liq. Jurnalistika ham masalan bir cho'qqisi deb qaraladi endi. Shuning uchun ham artistizm bo'lish kerak har bir odamda degan bir fikrlari ham bor edi. Har bir sharhlovchida bo'lish kerak degan fikrlar bor. Shogirdlariga ham shuni menimcha maslahat berganlar. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha geografiya institutini tashlab ketib, san'at institutini tamomlaganlar. Eng qizig'i, nob qolsa qoyil qolish kerak. Uncha-muncha odam jasorat yetmaydi. Farg'onadan bitta o'zlari kelib, hech qanaqa bir qavm qarindoshi yo'q. Kelib turib, shu yerda o'zlari nima deydi? O'zlarini o'zlari eplab, institutni tamomlab, o'sha televideniyaga kirganlar, o'sha sinov bo'lgan, o'sha sinovdan o'tganlar, o'sha paytda Axbor Imomxo'jayev asosiy sharhlovchi edi. O'sha ularni qo'l ostilaridan ancha saboq olganlar ulardan. Endi aytmoqchi bo'lganim, uchinchi odam o'sha bir narsani aytib bergandilar, dadam esimga tushib qoldi. Amakilar ishonishmagandi. Farg'onadagi shaharga markazini ko'rmagan odam qanaqa qilib o'sha Toshkentga boradi. Keyin o'sha paytda dadam aytgan ekanda, singlim bir aytib qoluvdi. Amerikaga boraman degan ekanda, orzulari shunchalik kuchli bo'lgan. Biz ham misol uchun orzu qilishimiz mumkin qolib ketadi yerdan, lekin dadam o'sha o'z orzularga yetishgan insonlardan deb o'ylayman. Va bitta asosiy armonlari nevaralarini ko'rolmay qoldilar. Juda ham bolajon odam edilar. Menga bir gaplar esimda bor. Endi bitta o'g'il bo'lib qolding san, shuning uchun men uchun ham alohida bitta o'g'il tug'ib berasan, men o'zim tarbiyalab olaman, uni sportchi qilaman derdilar. Uni tarbiyasi bilan o'zim shug'ullanaman derdilar. Men unga qarshilik qilmasdim, chunki bitta o'g'il bo'lgani uchun ko'p mas'uliyat menga bo'lgani uchun ham o'zlari ishni juda ham yaxshi ko'rgan insonlar. Qaramadim sanga derdilar. Qanaqadir sani tarbiyaning bilan to'liq shug'ullana olmadim, shuning uchun
nevaram bilan o'zim alohida shug'ullanaman. Taktikni degan so'z bor, misol uchun joyiga qarab o'zlarini tutishlari mukammal edi-da. Misol uchun ish jarayonida salobatlari bosardi. Biz salobatlaridan cho'chib ham turardik biroz. Yomon gapirmasdilar, shunchaki odamga tabiatan berilgan salobat va savlat bo'ladi. Buni qanaqadir rahbarlik talanti desak ham bo'ladi. Misol uchun bu rahbarlik talanti bo'lmagan insonchi ming harakat qilsa ham, qattiq qo'llik qilsa ham, hamma joyga bir o'ta qat'iy qonun qoidalarni joriy qilib qo'ysa ham kollektiv orasida obro'ga yetib erishmasligi mumkin va ish oldinga yurmasligi mumkin. Lekin shunday odamlar borki, ularni rahbar qilib qo'yish shart emas. Ular hammasini tashkiliy ishlarni joyiga qo'yishadi. Davlat aka shunaqa kategoriyali odam edi. Misol uchun ma'lum bir vaqt davlat aka rahbar bo'lmaganlar bizani bo'limimizga shunchaki sharhlovchi sifatida faoliyat olib bordi. Lekin hammamiz nimaki dardimiz bo'lsa, nimaki muammoimiz bo'lsa, nafaqat ishxonada balki sol hayotda, shaxsiy munosabat, hamma masalada muammoimiz bo'lsa, davlat akaga borardik. Kanal rahbariyati ham rahbar bo'lmagan, sharhlovchi bo'lgan davrlarda ham davlat akani chaqirib turib, kanalga oid bo'lgan katta strategik bir qarorlar chiqarishda ularni jalb qilishardi. Mana shunaqa salobatlari bor edi. Odamlarni o'sha gaplashganlarida, muloqotga kirishganlarida ishonchini qozona olardilar va o'z-o'zidan siz ularni timsolida sirdoshni ko'rardingiz. Men ko'p masalada davlatga murojaat qilardim. Shaxsiy masalada, o'qishlarim masalasida o'zimdan o'zim borib shu davlatga gapirib o'tirardim. O'qishga imtihon topshirganimda ham, ijodiy imtihon topshirayotganimda, o'qish jarayonida, o'sha sessiyalarni yopish jarayonlarida, domlalar bilan munosabat jarayonlarida, Amerikaga ketganlarida ham tinch qo'ymaganman-da. Xat yozib, ishxonada bo'layotgan muammolarni doston qilib yozib yuborganman. Nima uchun? Nega? Bizor bo'ldi, ular bu ishda ishlamayapti, lekin haligacha ularni men bir ustoz, rahbar sifatida ko'rganman-da. Shuni yozmasam bo'lmaydi deb turib, hamma ishxonada men bilan bo'layotgan yoki umumiy qanaqadir muammo, kamchiliklarni xat qilib necha marta yozib yuborganman. Oxiri ularni javoblaridan sezyapmanki, ular haligi jarayonning ichida emas, unchalik qiynalayaptilar-da menga, misol uchun yordam berishga. Keyin o'zim yoshim ham katta bo'lgani sari tushunib yetganmanki, davlatga hozir o'zini yo'naltirishdan ketganlar va ularni biroz tinch qo'yish kerak. Endi davlat aka qiziq faoliyatlari uzoq yilga o'xshaydi. Lekin orada bo'shliqlar bordi. 2002-yilda ketgan bo'lsalar, 2006 kelganlar, keyin 2007-lar adashmasam qaytganlar, 2008 va 7 yil. Tepada yana bir 94-yillardan boshlagan bo'lsalar, bir 15 yillik faoliyat bordi. Soch hozirgi kunda yosh, juda yosh masu, o'rta yoshli sharhlovchi ukalarimizda ham 20 yillik, 18-19 yillik faoliyat bordi. Men taqqoslash uchun aytayapman. Davlat aka go'yo kam yashab ko'p narsa qilib ketgandek tasavvur uyg'otadi. Sababi deb o'ylayman, davlat akada missiya bordek-da, o'zi sharhlovchilik sohasi asr almashayotgan paytda juda sharhlovchilar kam bo'lgan. Sanoqli bo'lgan Mirza Akim aka, davlat aka, keyin Murod aka Rizayev sharhlab turardilar. Ularni ham ko'rsatuvlari bor. Keyin katta yoshli avlodlarni ichida Azim Aliyevlar bor, Azim akalar, yana Rostov akalar bor, boshqalar bor. Lekin umuman futbolga muayyan kirgan, mana yosh avlodga hisobot beradigan futbolga boshqacha qiziqish boshlangan 98-yil yildan boshlanganda, sal-pal translyatsiyalar ko'rsatilishi boshlangan, o'zbekcha sharhlar eshitilishi boshlangan. Aynan shu davrda davlat aka katta ko'prik vazifasini bajarib berganlar. Ko'prik bo'lib ham 2002-yil ketishlari bo'ldi. Sizlar eplaysizlar, menga shunaqa deganlar-da. Amerikaga ketayotgan paytlari ingliz tilini o'rgandilar, boshqa qildilar. Endi sharhlovchilar to'yida yurmaydi, misol uchun ortiqcha daromad topadigan manbai yo'q, endi yashiradigan joyi yo'q.
davlatiga o'ta hali halol odam bo'lganliklarida boshqacha yo'l bilan pul topa olmasdilar-da. Shuning uchun ham deb o'ylayman, yaqinda farzandlarim katta bo'ladi. Uyli joyli qilishim kerak, uy qurish kerak, boshqa qilish kerak, dedim turardilar. Shunchun ketganlar o'zi. 4 yil kimga yoqadi, masalan, O'zbekistonning eng yaxshi bir erkatoy shahrlovchisi bo'lib yurgan odam Amerikaga borib turib boshqa ishlarni qilish. Hech kim, men o'ylaymanki, bugungi kunda boshqa mamlakatlarga ketayotganlar ham uning havasida yo'q. Faqatgina tirichilik, faqatgina shu ko'proq orzu havasi mevasi deb o'ylayman. Xullas, davlatdagi ya biz baribir kerakliklari xususida gap, jahon chempionat bo'lish kerak-da 2002-yil hali boshlanmagan payt ketib qo'yildi. Shunisi qiziq, Davron, men Mirza Akmalga uchalamiz shahlaganmiz. Ya'ni kimdirlar qo'shilgan bo'lishi mumkin, hozir esimda yo'q. Komil aka qo'shilgan bo'lishlari mumkin, Komil Jumayev. Yana boshqa hozir yodimda yo'q, lekin asosan shu 3 ta shahlovchiga qolgan. Endi Mirza Akmalga katta avlod, davlatiga ularni biladi, tajribalilarini. Gap pastki avlod haqida ketyapti-da. Men bilan Davronga nisbatan bo'ldi, eplisira degan bir ishonchlari bo'lgan. Balkim shu eng katta yaxshiliklari bo'lsa kerak. Ya'ni suzishni o'rgatmoqchi bo'lgan odamga qo'yib yuborish ham kerak-ku. Hatib olib yursa ham suzishni o'rganmasligi mumkin-da. Bu yoki balon berib qo'ysa, suzishni bilmasdan o'tib ketishi mumkin. O'sha balonni olib qo'yganlar-da go'yo. O'sha kuni menimcha ikkalamiz sharhlovchi bo'lganmiz o'sha musobaqada. U yoqqa, bu yoqqa bemalol ketganda juda tez yetib chiqqanmiz demoqchiman-da. Va bu yerda davlat ekan beqiyos xizmati bor. Ha, shunaqa ham yordam berish mumkin ekan-da, xalaqit bermasdan. Chunki davlatiga bo'lganda baribir asosiy sharhlovchi davlatiga bo'lardi. Asosiy davlatiga e'tibor qaratilardi. Qaytib kelganlardan keyin shunaqa bo'lgan-ku 14-yildagi jahon chempionatida. Baribir birinchi raqamli sharhlovchi bo'lardilar, qolganlar soyalarda bo'lib ketardi. O'sha soya yo'qolgan va chattarishga majbur bo'lgan keyingi avlod. Alloh rahmat qilsin, davlatdan ortidan avvalambor farzandlar qoldi. O'sha bir o'g'il, bir qiz, egizak farzand qoldi. Ikkalasining ham hozir farzandlari bor. Avvalambor shu qoldi va juda ko'p yaxshi shogirdlar qoldi va eng katta davlat ekaning davlat ekan zimmasiga ko'p narsa tushganda shunaqa davrda kerakli joyda kerakli payti kerakli odam bo'lib qoladi-da. Davlat aka o'zbek futbol umuman sport sharhlovchiligining yangi maktabini yaratilish kerak payti kerak joyda bo'lib qolganlar va shu ishni uddalagan deb o'ylayman. Tojiyev ikki raqibini ortda qoldi. To'pni jarima maydoniga oshirdi. Genrik to'p bilan. Hujum davom etyapti. Yana bir aniq zarba. Ha, bu jamoalarning o'yinida ana shunday holatni tez-tez kuzatadigan bo'ldik. Qisqa umrlar ichida, ayniqsa sharhlovchilik sohasidagi qisqa umrlar ichida vazifalarni bajarib ketgan. Ya'ni butun bir maktabga asos solib ketgan. Qo'rqmasdan aytsa bo'ladi. Ota, meni o'ylab g'am yema. Ko'nglim ko'xna ovchining saydi. Meni banda aylagan kema hali beri to'xtash bilmaydi. Kamalakka aylanar yo'lim. Goh og'amnok, gohida sho'xman. Qaytishimni o'ylash kulgili. Men miltiqdan otilgan o'qman. Manzilim qay? Kimning yuragi? Xudo bilar qildimmi tusmol, qo'rqma. Mening sinmas kuragim. Qo'rqma. Mening o'ylarim halol. Umid qilamizki, yaqin o'tmishning qahramonlaridan birini bugungi avlod vakillariga tanishtira oldik. Aslida o'zbek loyihasining maqsadi ham shu. Sportsizni kuzating, o'zingizni ehtiyot qiling.